Bu derslerimiz orkali ne demek maksimiz akeler ülkeler. Her bittiğimiz kalbimizi teşirip çıksın. Onun kalbi Allah'a hakla gendik. Pakize mi? Estağfirullah. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٌ. O gün, kıyamet günü. Şimdi gün ki, onda ne malu devlet ve ne balaçaka fayda vermez. Ne mi fayda verirdi onda o günde? Meğer Allah huzuruna taze dil bilen kelgen kişilerge yine fayda verir. Kalbiz pakize halatta borsiz, mana şu kalbiz fayda kıladı. Bola çakada yuradı insan, mana şu nasıl fayda kımıydı insanga. İnne min azvacikum ve avladikum aduvvan lakum, fahdaruhum. Allah Teala aytadı, albatta sizlarni farzandlaringizdan ve juftlaringizdan düşman bor. Hushyor bo'linglar dedi. Boyaga aytgandek bir savobli ish qilishlikka ota, aka qasd qilib shuni qilmoqchi bo'lganligini aytadi. Ammo bolalar ve ayollar mana shu ishdan qaytarishlikka harakat qiladi. Shuni aytayapti Alloh taolo. Ayollaringizdan, bolalaringizdan düşman bo'ladi, hushyor bo'linglar dedi. Ömür boyu toplaganingni shu baloga qo'yib ketyapsan o'zi. Oxiratimga ozgina o'tkizib qolay desa, qo'y endi bolalaringizni o'ylang dedi. Itak 70 yil bolalarni o'yladim o'zi. Shuncha toplagan narsam hammasi bolalarga qolyapti. Shundan bir qismini oxiratimga o'zim bilan olib ketay desa, ayollar va bolalarning ayrimlari nima qiladi? O'shuning uchun shu Allohning roziligi uchun qilmoqchi bo'lgan ishingizga sizga ham fikr emasmi? Farzandlar va juftlar innamay qilib qo'yaveraman aka. Ma'qulmi? Chunki olib qolganiga javob berasiz, ammo o'tkazib qo'yganingiz o'zingiz bilan bo'ladi. Estağfirullah. Billah. Qul in kana aba'ukum va abna'ukum va ikhwanukum va azwajukum va ashiratukum va amwalun iqtaraftumuha va tijaratun takhshawna kasadaha va masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi va rasulihi va jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri wallahu la yahdi alqawmal fasiqin. Ishturilar Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga nima deyapti? Siz bilan bizga nima deyapti? Ey Muhammad aleyhisselam aytin. Agar ota-onalaringiz, bolalaringiz, aka-ukalaringiz, juftlaringiz, qarindosh-urug'laringiz va kasb bilib topgan moli dunyolaringiz, kasod bo'lib qolishdan qo'rqadigan tijoratlaringiz hamda yaxshi ko'radigan uy-joylaringiz hammasi sizga Allohdan, uning payg'ambaridan va uning yo'lida jihod qilishdan suyukliroq bo'lsa, u holda to Alloh o'z amrini, ya'ni azobini keltirgunicha kutib turaveringlar. Alloh itoatsiz qavmni hidoyat qilmas. Mana shu biz sanab o'tgan 8 ta narsa inson uchun eng yaqin kimsalar va narsalar. Eng yaqin kimsalar va narsalar. Shular Allohdan ko'ra senga mahbubroq bo'lsa, Allohning jazosini kutib tur deydi.